Kelinposhsha, D harfi bilan boshlanadigan go'zal ayollarning ismlarini ham bir sanab beringchi. Dildora, Dinara, Dilshoda, Diyora, Dilbar. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'zi go'zal ismlar rosa ko'p ekan. Hozirgi обзор larimizni ismlari D dan boshlanadigan dilbar ayollarimizga bag'ishlaymiz. Sababi Dalida brendidan, Turkiyada mashhur brendidan shunaqa новинка lar kelgan. Videoni oxirigacha ko'rsanglar, narx va размер larni aytib o'tamiz. Ayollarimiz kiyadigan shunaqa ikki xil rangdagi новинка larimizni, двойка larimizni ichida ko'ylak, ustida shunaqa kostyumchigi bor. Ko'rishingiz mumkin. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 250 000. Go'zal ayollarimizga yarashimli двойка miz judayam go'zal, новинка, европейский, ustida лён matosilar, shunaqa kostyumchigi bor. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 310 000 so'm. Bu ko'ylagimizni eng go'zal joyi orqasiga qaranglar, shunaqa kapalak sifat qilib, shunaqa ishlovlar berishdi, judayam chiroyli. Bu esa oldi qismi. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 размер gacha, narxi 1 070 000 so'm. Dalida brendida yana bitta go'zal yangiligimiz, qorani sevuvchi ayollarimizga shunaqa chiroyli ko'ylaklarimiz кружева lar bilan обманка lar qilingan, oldilari ham замочка larda. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 090 000 so'm. Hech qachon urfdan qolmaydigan горошка printida shunaqa прямой fasonda kokteylli ko'ylaklarimiz, размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 размер gacha, narxi 1 115 000 so'm. Qora libosdan charchagan ayollarimizga shunaqa yorqin rangli kokteylli ko'ylak desa ham bo'ladi. Buni mazza qilib kiysa, oldinlari shunaqa applikatsiyalarga qo'l mehnat ishlovlar berilgan. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 925 000 so'm. Baland kelishgan ayollarimizga yarashimli Dalida brendidan shunaqa новинка miz, hech qachon trenddan qolmaydigan горошка ko'rishingiz mumkin. Oldilari shunaqa bezatilgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 235 000 so'm. Dalida brendidan juda ham qulay bo'lgan ko'ylaklarimizga qaranglar, lip etib kiyib ketasizlar. Yelka qismlariga shunaqa qo'l mehnatda ishlovlar berilgan, oldi qismi замок da. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 размер gacha, narxi 1 070 000 so'm. Yangi sezon, yangi новинка lar Soliha butikda. Dalida brendidan shunaqa yangiligimiz, итальянский shifonlar bilan kombinированный qilingan, teglari ham ko'rishingiz mumkin, qimmatbaho toshlar bilan bezatilgan. Размер larimiz turk размер larda 44, 46, 48, 50, narxlari 1 070 000 so'm. Dalida brendida navbatdagi go'zalligimiz juda ham qulay. Ichida bazaviy ko'ylaklarni ham yangi uzungina, ustida bomberlarni alohida boshqa kiyimlar bilan ham kiysanglar bo'ladi. Размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 размер gacha, narxi 1 235 000 so'm. Ko'pchiligi sevimli bo'lgan ushbu ko'ylagimizni yana talablarga binoan olib keldik takroran. Judayam chiroyli kokteylli ko'ylagimizni размер lari turk размер ida 44, 46, 48, 50 gacha, narxi 1 225 000 so'm. Yangi liboslardan olib kiyib olishga ulgurib olinglar. O'tirgan holingizda ham bepul berishingiz mumkin. Onlayn xizmatlarimiz ham mavjud. Yetkazib berish xizmatlarimiz butun dunyo bo'ylab.